بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدردان أكلك أفاسم جلال قدردان أكلال أمكلال برشا ليلالنا بغنجة صحبات مناصبة بلان وبو مقدس مبارك ديار لرده مهمان بولد turganligim mamnuniyatimni ya'ni izhor e'lon qilmoqchiman. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga bugungi suhbatdan ulug' manfaatlar nasib qilsin. Hozir butun dunyoda mana oldingi ustozlarimiz ba'zi gaplarni ta'kidlab o'tishyapti, ularning gaplariga qo'shilgan holda Faxriddin akamizni hozir masalan hayotga real qarash kerak. Ya'ni musulmon odam realist bo'lish kerak, haqiqatga tik boqish kerak, haqiqiy ya'ni muolaja qilinadigan bemorlikka haqiqiy tashxis qo'yish kerak. Haqiqiy tashxisni qo'ymasak, uni bemorni kelib boshini silab, siz yaxshi ekansiz deb ketkizib yuborsak, tuzalmaydi. O'sha ma'noda tariximiz to'g'risida, ya'ni islom ummatiga taqdim qilish ma'nosida tarix mobaynida bizni millatimiz taqdim qilgan narsani dunyoda taqdim qilisha olmagan. Eng katta ne'mat, eng katta ilmiy salohiyat Qur'onni tafsiri bo'lsin, hadislarning ta'liqi bo'lsin, fuqaholarning, falsafa ulamolarining, hattoki o'sha aniq fanlardagi urinishlar bo'lsin, Mavaro'un Nahr dunyoning peshqadami bo'lgan. Ya'ni bo'lgan. Hozircha. Hozir o'sha narsalar bilan maqtanib yurishligimiz real hodisami? Yo'q. Amal qilishlik uchun ilm o'qish kerak. Ilm o'qishlik uchun sharoit bo'lish kerak. Sharoit uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Millatlarning ma'rifiy ma'noda, ilmiy ma'noda ilmdan savodsiz bo'lishligidan siyosiy o'yin o'ynatadigan odamlar manfaatdor bo'ladi. Agar biz ilmiy ma'nodagi saviyamizni to'g'ri shakllantirmasak, u xohlagan mavzuda biz doim iste'molchi bo'lib qolamiz. Ya'ni kimgadir qaram bo'lib qolamiz. Hamma sohada. Endi bu sohalar ichida eng nozik bo'lgan soha din sohasi. Din masalasida biz agar hozirdan bu masalaning jiddiyatini o'ylamasak, bu masalaga ya'ni e'tiborni davlat miqyosida qaratilayotganda biz befarq bo'ladigan bo'lsak, bu imkoniyatlardan dunyoni o'zida achchiq samaralar bilan javob beramiz, oxiratda albatta so'ralamiz. Bugun bizning xalqimizni qadimda juda katta manfaatlar, foydalarga hissa qo'shgan qonida dunyoga ustozlik qilishlik qobiliyati bo'lgan bu millatni buzishlik uchun turli tafriqalar din ma'nosida, aqida ma'nosida, e'tiqod tushunchasi ma'nosida buzishga urinishlar to'xtamasdan harakat qilinyapti. Bittasiga raddiya bersangiz, 5tasi chiqyapti. Ularga raddiya bersangiz, to'xtatmasdan 10tasini chiqarishyapti. Oddiy soddadan boshlashyapti. Soddasiga javob bersangiz, murakkablarini tashlashyapti. Ya'ni bunga o'xshagan, ya'ni ixtilofli masalalarni xalqni ichiga tashlashdan ko'zlangan maqsad bu millatni birlashtirmaslik. Millat ichida sizning o'g'lingiz, mening ukam, palonchining qizi, pistonchining singlisi shu millat ichida ixtilofga tushsin. Otasiga quloq solmasin, akasi bilan tortishsin, amakisiga qarshi tik boqsin uchun bunaqangi ixtiloflar tashlanyapti. Tarixdan bu ishlar qasddan qilingan. Islom diniga eng katta zarba ixtiloflardan bo'lgan. Muhammad G'azoliy rahimahulloh aytadilarki, Islom tarixini o'rgandim. Islom tarixida bu millat tashqari kuchdan bo'lgan xurujdan hech qachon yengilmagan. Bu millat qaysi mujodalada yengilgan bo'lsa, ichkaridagi ixtilofdan yengilgan. Uhud jangida
O'sha kamonchilar itoat qilmaganligi uchun g'alaba hodisasi mag'lubiyatga aylanib ketgan. Bugunga qadar asosiy mag'lubiyatimizning omiliga e'tibor qaratsak, ichki ixtiloflar. Demak, buni biz ilmiy asosda ko'rib turibmizmi? Tarixini ko'rib bilib turibmizmi? Tajribasi hayotda bizga yorqin ma'lum bo'lib turibdimi? Biz nima qilishimiz kerak? Biz ichki ixtiloflarni oldini olishimiz kerak, birinchi o'rinda. Buning uchun nima kerak bizga? Yana ilm kerak. Ilmli odamlarga imkon berishimiz kerak. Masjidlarimizning ko'pligi yaxshi. Hozir mana Faxriddin aka aytganlari haqiqatda ko'z ko'rib quloq eshitmagan hodisalar. O'rta Osiyoda, balki butun dunyoda tarixda juda mashhur bo'lgan Baytul Hikmaning prototipi, bugungi kunga analogi, islom sivilizatsiyasi markazi, binoning katta bo'lishligi, ichi bahomatli, mahobatli bo'lishligi, alhamdulillah yaxshi, lekin uning ichida mana shu joyda o'tirganlarimizdan vakillar borib ilmiy ishlar qilishligimiz kerak. Biz qila olmasak singlimizga, ukamizga, o'g'limizga imkon berishimiz kerak. Bunga o'xshagan suhbatlarni tashkil qilishlikdan ko'zlangan maqsad mana shu g'oyani odamlarga singdirishimiz kerak. Biz boqimandalik kayfiyatidan chiqishimiz kerak. Biz endi millatning oldi ochilayotgan paytida xizmat qilib qolishim kerak, deyishimiz kerak. Qobiliyatimiz yetmasa, qo'limizda mablag'imiz bor. Mablag'imiz bo'lmasa, fikrimiz bor. Gapimizni tinglaydigan o'g'limiz, qizimiz bor. Bularni mana shu ruh bilan tarbiyalashimiz kerak. Biz bugun boshlasak, inshaalloh robbil alamin tez kunlarda millat yana qaytadan oyoqqa turadi. Hozir tariximiz bilan faxrlanishlikni qoyil qilib qo'yishlikdan boshqa narsaga yaramayapmiz aslida. Tariximizda Imom Buxoriy falon bo'lgan degan odamlarni hammasidan so'rang, Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida nechta hadis bor? Nechtasini bilasan sanding? Hech narsani bilmaymiz. Bu bizning og'riqli nuqtamiz va bu bizning muammoyimiz. Ha, bu bizning muammoyimiz. Tashqaridagi odamlar bu muammolarni yechishni xohlamaydi. Ular har turli fikr, dunyo qarash bilan bu muammolarimizni yanada kengayishligini xohlaydi. O'shaning uchun ularning muammoni gapirishligi, ayniqsa yoshlarimizning fikrini buzmasligi kerak. Muammoni gapirsa haqiqatni gapirdi degan tushuncha to'g'ri tushuncha emas. Muammoni gapirib hal qilish to'g'ri bo'lganda edi. Turklarda maqol bor. It qassob bo'lardi deydi. Qassobxonani oldida qassobga vovullab turgan it 10 yil vovullagani bilan qassob bo'lmaydi. U faqat vovullaydi. Tashqaridan turib bizning millatimizning muammolarini gapirayotganlar ular vafodor odamlar emas. Agar muammoni gapirsang, haqiqiy millatni g'amini, dinning tashvishini qalbingga o'rnatgan bo'lsang, kel ichimizda o'tir biz bilan. Kel muammoni bir tomonidan ko'tar. Birlashib hal qilaylik. Kemaydi. Ular muammoning yechilishidan emas, muammolardan manfaatdor odamlar. Butun islom olamida 3ta aqida bor. Aqida masalasida. Butun islom olamida hadis maktabasi bor. Butun islom olamida fiqh madrasasi bor. Barchasiga e'tibor qaratsangiz, yo Buxorodan chiqqan ulamolar shu madrasaning peshvosi, yoki Samarqanddan chiqqan ulamolar, yoki O'zgandan chiqqan ulamolar, o'zimizning ulamolar, bizning ajdodlar bo'lib chiqaveradi. Mana bu meros bizni kutib turibdi birodarlar. Toshkentda qo'lyozmalar institutimiz bor. 70 mingta qo'lyozma bor. Hali o'qilmagan. Ochib ko'rilmagan. O'qiydigan qobiliyatli bolalarimizni tarbiya qilib yetishtira olganimiz yo'q hali. Lekin eshik ochildi. Yo'limiz ko'rsatildi. Hozir imkoniyatimiz bor. Bizning ichimizda buxoriylar o'tirgan bo'lishi, saraxsiylar o'tirgan bo'lishi mumkin. Faqat qobiliyatlarimiz bizni havoiy gaplar bilan uxlatishlikka ya'ni yarayapti xolos. Bu qobiliyatlarni uyg'otishimiz kerak. Dardli
davoli inson bo'lishimiz kerak. Imom Maturidiy Samarqandning mashhur allomalaridan. Aqida borasida dunyoda, butun dunyoda 100% musulmonlarning 80% e'tiqod qiladigan aqidaning imomi. Bizning ajdodlarimizdan. Lekin Maturidiyni bugun nomlarini ma'nosini ham bilmaymiz aksarimiz. Bu musibatimizni qayta aytyapmiz, bizni musibat. Bundan foydalanganlar hozir bor, mavjud voqeani aytyapman. Bizni butun dunyo hozirgi suhbatimizni butun dunyo kuzatyapti. Jonli muloqotlar qilyapmiz. Faqat sizlar bilan emas, hozir minglagan, yuz minglagan odamlarga xitob qilyapmiz. Nima uchun da'voyimizda qo'rqoq emasmiz biz? Biz muammolarimizdan ya'ni yuz o'giradigan inson emasmiz. Haqiqatga tik boqa oladiganligimizni isbotlaydigan insonlarmiz va bunday bo'lishlikni da'vosidamiz. Hozir ba'zi odamlar ming yillar mobaynida bir mazhabning imomi bo'lib kelgan Imom Maturidiyni adashgan deb da'vat qilyapti. O'zbek tilida. Sizni bizning tushunadigan lug'atimizda arab tilidagi istilohiy lug'atlarni o'qib, atrofimizdagi yoshlarimizning fikriy ma'noda saviyalari o'rtacha ekanligidan foydalanib, ularni boshini aylantiryapti. Ko'zlagan maqsad, masalan, Imom Maturidiyning aqida masalalarini hozir sizga gapirib, buning ta'rifini, tahlilini qilsam, dolzarbmi shu mavzu? Kerakmi shu mavzu? Kerak emas. Nima uchun? Chunki Imom Maturidiylar chiqqan davrdagi atrofimizda Xashaviy bo'lsin, Qarmatiy bo'lsin, Mu'tazila bo'lsin, Jahmiya bo'lsin, yo'q ular hozir. Ya'ni bo'lsa-da Islom ummatiga muammo tarqatadigan darajada kuchga ega emas. Qarshimizda bo'lmagan dushmanga tarixda o'tgan masalalarni ko'tarib tarqatishdan nima maqsad? Yagona maqsad bor, yoshlarimizning boshlarini aylantirish. Muammolarimizni yanada kengaytirish. Siz bizning ichimizda bir-birimizga quloq solmaydigan jamoatlarni chiqarish va buning orqasidan millatni parokanda qilishlik rejalari amalga oshiriladi. Bu ishni qilayotganlarga, o'sha ayniqsa shunga o'xshagan suhbatlarni tashkil qilayotgan mutasaddilarga alohida tashakkur aytaman. Bu masalalar jiddiy masalalar. Millatni himoya qiladigan kuch qurolmas. G'oya. G'oya butun bo'lsa, aqidamiz sof bo'lsa, bizning millatga dushman ta'sir qila olmaydi. G'oya puch bo'lsa yoki kuchsiz bo'lsa, bu millat o'zini himoya qila olmaydi. Askarni qo'liga qurol berasiz, chegarada millatni himoya qil deysiz, askarning g'oyasi buzilsa, millatni o'ziga qurol bilan bostirib kiradi yoki sotadi. O'shaning uchun ham tarixdan, qadimdan aqida, e'tiqod, g'oya, birlik, ittifoq doim birinchi o'rinda turgan. Men ko'p misol keltirganman. Xitoy devori haqida. Xitoy devorining qurilish tarixi 200 yil. 3-ta 4-ta avlod o'tib ketgan Xitoy devori qurilishdan bitgunga qadar. Nima uchun qurgan Xitoy devorini? Xalqga qo'rg'on bo'lsin uchun. Dushmandan himoya bo'lsin uchun. Muhofaza qilamiz deb devor qurishgan. Devor bitgan, qorovulni sotib olib eshikdan kirishgan dushmanlar. Ya'ni devor, Xitoy devori qurib ham millatni himoya qilib bo'lmaydi. Millatning yagona himoya qiladigan eshigi g'oyasi bu. G'oya buzilgan millatda, e'tiqod sus bo'lgan millatda himoya kuchi qolmaydi. Shuni, mana shu narsani biz yaxshi o'rgatishimiz kerak. Endi albatta, hamma qori bo'lishligi, hamma muhaddis bo'lishligi talab qilinmaydi. Yuqorida aytganlardek, real qarash kerak. Bizning ichimizda bugungi kunda doktorlar, dunyo havas qiladigan imkoniyat yaratib bersa, boshqa dunyodan bizga kelib o'zining bemorligini davolaydigan, shuni havas qiladigan doktorlarni chiqarishimiz kerak. Chiqadi. Hozir shu qadam tashlangan,
ko'zlar ochilgan yo'llar, imkoniyatlar berilgan fursatda yashayapmiz. Bu fursatdan juda ham manfaatli foydalanishimiz kerak. İçimizde injenerlar chiqarishimiz kerak. Dehqonchilikning ilmiy ma'noda haqiqiy dunyo standartiga javob beradigan olimlarini bizdan chiqarishimiz kerak. Hozir teplitsalarda pomidor ekadiganlar urug'ini chetdan olib ketishadi. Bir yil ekadi, yaniga yilga yana olib keladi. Nimasi bu? Nimaga biz iste'molchimiz hali ham? Nima uchun o'sha urug'ni biz qilmaymiz, biz o'zimiz chiqarmaymiz? Nimaga? Nima kam? Ilm kam. Va bu ilmga yo'naltiradigan, g'oya beradigan odamlar kam. Mana bu suhbatlar o'sha g'oyalarni shakllantiradi. G'oyalardan qobiliyatlar chiqadi. Bu har birimiz uchun omonat. Men bu omonatni yetkazishlikni o'zimga sharaf deb bilaman va buni qiyomat kunida mas'uliyatini zimmamdan soqit bo'lishni xohlayman. Omonat bu. Biz havoyi gaplarni hammasini tashlab real voqealikka real qarashimiz kerak. Islom dini real voqealikka real qaraydi. Tarixda dastlab ideyalar, ya'ni ideologiyalar quruq mavzularda bahslar boshlangan. Masalan deylik, dunyoning avvali bormi degan savol. Bu savolni topsangiz ham sizga foydasi yo'q, menga foydasi yo'q. Topa olmasangiz ham sizga ham foyda yo'q, menga ham foyda yo'q. Dunyoning boshi bormi, oxiri bormi? Yo'q. Bilmaymiz uni. Ya'ni dunyoning boshi bordi e'tiqodimizda. Lekin bu bahsdan nima natija chiqadi? Xalq nima foyda ko'radi? Hech narsa ko'rmaydi. Bahslashadi, tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxum oldin paydo bo'lganmi? Bir yil bahslashsangiz ham bu bir-birini ustiga silsila bo'lib minaveradi. To'g'rimi? Shunda Imom G'azoliy aytadilarki, bunaqangi havoyi gaplardan qutulib, real modda haqida gaplashishimiz kerak deydilar. Xalqqa nima foyda? Moddaning xususiyatlarini o'rganish foyda. Masalan, olov nima uchun yondiradi? Unda yondirish xususiyati borligi uchun olov yondiradi. Desa Imom G'azoliy aytadilarki, to'xtang, olovda xususiyat, yondirish xususiyati bo'lsa, nimaga hamma narsani yondira olmaydi? Savolmi? Savol. Modda haqida inson o'ylashlikka va buning xususiyatlarini o'rgansa, odamlar uchun naqadar manfaatlar borligiga olib keladimi? Mana buni shug'ullanishimiz kerak. Mana bu holat bizni haqiqiy hayotga, real tikilishlikka turtki bo'ladi degan Imom G'azoliyning eng dunyoda hujjatul islom laqablariga sabab bo'lgan, ya'ni g'oyalardan biri bu. 9-13 asrda islom ummati dunyoning hamma joyida havas bilan qaraladigan davlatlar bo'lgan. Bag'dodga odamlar oqib borgan, oqib shu joydan ilm o'rganamiz deb. Kasal bo'lsa tibbiyoti uchun borgan. Nasroniy bo'ladimi, yahudiy bo'ladimi, boshqa millat vakillari har doim islom o'lkalariga kelib o'zlarining ehtiyojlarini qondirgan. Bugun Harvard deyapti, Oxford deyapti. U paytda Bag'dod degan, Samarqand degan, Buxoro degan. Nima uchun? Ilm e'tibori uchun. O'sha Imom G'azoliylarning xalqqa bergan tushunchasiga amal qilganligi uchun. Ular o'sha moddaga to'g'ri xulosa berib, xalqqa foyda berishini amalga kirgizgani uchun. Baytul Hikmada Ma'mun Harun ar-Rashidning o'g'li bir dona kitob tarjima qilgan odamga kitob og'irligida tillo bergan. Qanaqa kitob bo'lishidan qat'iy nazar, xalqqa foydasi bo'lsa bo'ldi. Tibbiyotga oid bo'ladimi, u raqamli texnologiyaga oid bo'ladimi? Ya'ni raqamli texnologiyani bugun biz aytayapmiz. Lekin raqamli texnologiyaning fundamenti Baytul Hikmada qurilgan. Abu Musa al-Xorazmiy rahimahulloh al-Jabr va al-Muqobala asarini yozganda raqamli texnologiyaning fundamenti qurilgan. 0 sifrni o'sha Hindistonda dastlab borligini va uni hisob kitoblarida ishlatishlik eng qulay, ya'ni hisobga oson bo'lishligini isbotlab ilmiy asosda kitobga qo'ygan. Bugun Yevropa,
Yevropaning shu raqamli texnologiyada dunyoning peshqadamlari aytadiki, biz Xorazmiyning oldida shlyapamizni yechamiz deyapti. O'zi aytibdi. Biz unga ta'zim qilamiz deyapti, ya'ni o'zini tilida. Bu raqamli texnologiyaning otasi Xorazmiy deyapti. Ya'ni nima ekan? Ilm ekan. Biz hamma narsani ilmiy asosiga kirishimiz kerak. Chuqurroq ko'zimizni ochishimiz kerak. Palonchining ajdodi, palonchining avlodi, bu gaplar to'xtash kerak endi. Avlodimiz haqiqatda. Ajdod biz faxrlanadigan nomni qoldirdi. Endi bizni avlod bizdan ham faxrlanadigan nomni qoldirishimiz kerak. Bizi bobolarimiz bobolaridan faxrlanib yurardi degan gap faxr emas u. Bizni bobolarimiz bobolarining yo'lini davom ettirgan edi desa faxrlanadigan bo'ladi. Shuning uchun islomda real qarashlikning yana bitta ya'ni asoslaridan biri Qur'on olimiga Qur'onning ilmini topshiriladi. Hadis olimidan hadis so'raladi, fiqh olimidan fiqhni so'raladi, ximikdan ximiya so'raladi, fizikdan fizika so'raladi, askardan himoya so'raladi, o'qituvchidan ta'lim so'raladi. Bularni joyini almashtirib qo'yish to'g'ri emas. Mana shu narsalarning joyi almashgandagina o'rtada parokandalik bo'ladi. Yuqorida va suhbatning umumiy, ya'ni negizi qizil chizig'i bo'lgan gap, mana shu narsalarning aralashib ketishligidan dushman manfaatdor. O'sha narsani biz bilishligimiz dastlabki qadam bo'ladi. Bizni maqsadimiz ham bunga o'xshagan suhbatlarni uyushtirayotgan mutasaddilarning ham asl maqsadlari shu. Biz xalqimizni asli kimligini va nimalarga qodir, nimalarga imkoniyati borligini tushuntirishimiz kerak. Ko'pchilik biladi, lekin buni yana qaytadan jonlantirishimiz kerak. Va umumiy ma'noda jamoa tarzida bu ishlarga qo'l urishimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni haq da'vosida kuchli qilsin. Haqqa xizmat qilishligimizda yordamchi Allohning o'zi bo'lsin. Alloh yordam bersa, hech kim bizni mag'lub qila olmaydi. Ammo Allohning buyruqlariga amal qilmasak, Alloh yordam bermayman degan. Intansurullaha yansurkum va yuthabbit aqdamakum. Agar Allohga yordam bersanglar, ya'ni Allohni aytganini qilsanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamingizni sobit qiladi. Hech qachon mag'lub bo'lmaysizlar. Islom ummatining dunyoda eng og'ir vaziyatda ham mag'lub bo'lmaganligi 1400 yildan beri isbotini topadi. Islom g'olib, har doim g'olib. Biz islomning mana bu ta'limotlariga to'g'ri yondashishimiz kerak. Shunda g'alabadan nasibador bo'lamiz. Rahmat.